Bismillahirrahmanirrahim. As Salamu alaykum, hörmətli izləyicilər. Həftəlik mühüm xəbərlə proqramımızı kövrüşünlərini qarşılayırıq. Mən Abdullah Yalqun. Qadirli körməldərimiz, bu gün 2023-cü ilin 9-cu iyul yüksənbə hər yüksənbə günü ad gedən bir həftə jurnalını bu olub ötən məlumatımız Şərq Türkistanına, Anadoluya və ki dünya gündə tərtibatı ki əhəmiyyətli xəbərləri qısa analiz qan şəkildə huzurunu sunub gələyətəmiş. Onda da aldıbən bu haftadaki muhim haberlerimizden mavzulurga köz yürütüp öteyelim. Xtay yana atılmış zerbe veriş, tüzeş hareketini başladı. Xtay garibden ölçelip eksport kontrol tedbirini ilan kıldı. Ölüm çıkartıcılıkına 14 yıllık hatırı günü de İstanbul'da zor kölemlik namazı ötküzüldü. Elbette finaklı dünyada. Xtay Avrupa İştipakı vekilinin Beycan ziyaretini bekar kıldı. Xtay cinayetlerini yoşuruş üçün BDT'de ciddi hareketki öttü. Ve İran Şanghi Hemkarlıq Teşkilatı'nın resmi teşkilatı'a resmi azad devlet oldu. İtalya Xtay'nın bir belva bir yol sodu planedin edin çekinip çıkmak çı. için. Xtay, Kırgızistan bir hatarlık adımlarını zərbi bir iş taktik da kilişti. Demek bu haftadaki en mühim haberlerimiz bulardan ibaret. Hani onda da birinci sistem yana atılmış zerbe biliş tüzeş hareketini başladı. Kadirli körmelerimiz elbette bu tecavüzcülerin, bu işgalcilerin ta vatimiz işgal kılınan günden başlayıp halkımızdan beşidin bir gün bolsunu. bu bosturish to'hmiqa urilmagan har қалпақ, qalpoqlar har xil bahanlar bilan turli та shaklda to kichkik vaqtlarimizda ota onlarimizni cho'noarimizi xilma xil turdi safsatilar bilan bohei ham shunchavala dunyoda millionlagan xalqimizni jaza lagara so kuntarib turtan ur'un jazo berilgan bir mazgılda həm Xitayın şüncilik besim cazalığa qaramasdan bu cinayətlərini, dəfsəndiciliklərini, vəhşiliklərini bir sükuntdoqmatmay elib-pəyət qalığının ən yorıq ifadəsi olsa kerak bu. Yəni Xitay atalmış terrorğə zərbə bilish, əsəbilikni yoqutuş, qara rezil küçlərini yoqutuş demənlərdir. Dünyada səndən ötə rezil, səndən ötə qara bir küç yox ki Xitay. Muşundaq bir səfsetilərlə bilən yana xitoy shu o'ttizinchi iyun silliq yig'in chaqirib butun sharq turkistonda bir tutash holatdaorganlarga atalmish yoz pasillik omonlik saqlash bo'yicha zarb berish tuzash harakatini chuqur qanot yoydirish e, haqida buyruq tushirgan tushirganedi bu o'ttizinchi iyun atalmish uy' bir tutash silliq yig'in ichib xitoy markaziy jamoat xavfsizlik ministrliri yig'inning talablarini o'rgangan Arkadan e, atalmış Uyghur Abdül Mürayel'in yazıp eserlik amallık saklaşıp bir iş, biriş tüzeş hareketini çoğunkuru kanat ediliş hareketi ge sefer var kılgan Hem de bu şu yığın diyene şu sefsetlere karaylı. Kanunga hılap gevdilik cinayetlerine katı kızarı verip kara rezil güçlerinin tadılaşını da, daimlaştırışını Algısılcıdır. Kılcı yol koymazlık bu siyasını saklayıp, tiz, toğra, katı zarif bir iş. nuqtiliq raonlarni chorlab <laughs> kontrol qilishni yanada kuchaytirish xalq soqchilarini ob sharki bilan chorlashga timsoni va solmiqini zo'raytish <laughs> kerak deganlar <laughs> ta'kidlangani o'ylab paqaylar mushu yaqinqi besh olti yil jarayonda xitoyninurg'un ziyoliy qayeri yosh demasda hatto kichik bollarimizni Халқымыз құдды сұртты қаммағандық ашындақ вәкші юқатқан Қытай, елі әм бұ вәкшілікіні тоқтатмай давам құлауды. Қарапақат ене Қытай речім еғанда аталмыш миллион сақчы, 10 миллион айлығы кіріш нұқтылық саға, нұқтылық орын, нұқтылық кәсіпләріні түн көзіліп, бейқатірлік үшірін қауіпіні кәң көйлемді бірмі бір тәкшүріш шәәрі ез жай, өз селі алған өй әші әубірді кәсіп қатарлық,

joy Cay, joylarni hammas tekshiriyotgani at mushundaq atalmish omonlih saqlashmshu qattiq bos surish bu, bu ko'rinishga şey qarab ya bu darajada razilikni qilyottidam qadrli ko'rmadirmiz Bu bulubmu 11-ci dəbir vəqəsindən kin belimiz. Bu Anadolu zəlmüşləti ilə otadı. İlqiri bütün hər xil namlar bilan bastırılgan bolsa 11-ci dəbir vəqəsindən kinə gəldikə ki, Xitay məşə atılmışdı terrorlu qızarib biliş asabiliyikə asabiylikni yoxutuş digəndə bu səfəsətlərdən şərt Türkistan xalqını qancilik və şi halatı bastırıb atdığını bütün dünya xidmə xidə şəklində o'tturg' quyiyoidi e, irqiy qirg'inchilik masalasi nurg'un davlatlar tarafidan e'tirof qilindi parlamentlar tarafidan va heli ham bu vakshiylik qarabai a qaysi xalq qan buainsonii yana oldimizda na zo'r bir e, vakshilikniki bostirishnin qadiminin boshlanganliii e, ko'rib turyatimiz e, inshaalloh bu jinoyatlarga to'xta deydigan kunlar xitoy g'arbdan o'chalib eksport kontrol tadbirini e'lon qildi ya'ni shu xitoyning us xitoynin jinoyatlarga berilgan har xil xitoynini yo'lsizlilarga qarata tashqi dunyoda boshqa davlatlar o'tir'i qo'ygan yoki olgan qarorlarga qarshi xitoy chidimasdin xitoy sad ministirligi bilan tamojnya bosh idorasi uchunchi yo'l birlashma bayanatı ilan kılıp, e, Galli ve Germani elementlerine münasifetli buyumlarının ilk kontrol kontrol kıldığı Allah'ın ıhtayına yani bunu deyken. Bunu ne? Amerika Avazı bir bu haber. Ixtay e, e, Soğudu Ministerliği ve Baş Tamojin İdarisi. Birlikte bayanatı ilan kılıp, atalmış devlet bir hatarlıki ve menpaatını koğdaş için Galli ve Germani'ye münasifetli buyumlarının ...eksport çekilmesinden 1. Ağustos'tan başlayıp devlet kıyınış terapiden tesliklendi kaldıkı münasebetlik ticaretçilerinin alakadar belgeleme boyu içe eksport icazet e, resmiyetini becerişe hem de ölgü derecelik soğudu tarmakları arkalık soğudu ministerliliği iltimas kardeşi gerektiği, ki e, devlet bir hatarlıkı zor tesir görüştüken bu yumlarının eksportu soğudu ministerliliği alakadar tarmakları bilen birlikte de, e, devlet meclisindeki tesliklap dokulat kardeşi gerekti ki ne Yani bu kaliy e, bilan germaniy bo'lsa bu elementlar kompyuter o'ziki va quyosh energiya batareiyasini muhim ham ashyosi bo'lib har ikkisi yevropa iqtisodiyda int muhim deb qaralgan ham ashyo e, tizimniki dekani bu gollandiya hukumati bo'lsa oldingi hafta o'zak ishlab chiqarish uskunalarini eksportini kontrol qilish tadbirini rasmiy yo'l qo'yib e'lon qilib yangi belgilama eng yangi tiptiki darajadan tashqari ultra optik o'y muskulai xitoyga eksport qilinishini cheklagan qilinishinick xuddi u javob bean butun yevropaga uchun bu xitoy mazkur eksportni kontrol qilish nizomi to'qqizinchi oyda yo'liga gollandiya tashqi savdo va taraqqiyot ministri lesi shirin bo'lsa bu haqida e'lon qilgan bayonotida biz bu tadbirni davlat bexatarligimizni davlat bexatarligimizni manfaati sabablik manfaati uchun yo'lg'a qo'ydik deb bayonot e'lon Qarab Xitoy ham shu qilgandxshubilan o'ch elishihisida o'i qo'ygan yo'l qo'ygan bir ish hamdi bu o'lim qirg'inchiligni 14 yillik xotira kunida istanbulda zo'r ko'lamlik namoyish o'tkazildi

xitoylar shunchalik bostirib tugatdi deb o'ylab ham hamxiyol qilayotgan bir paytda butun dunyoni zilzilagi sol'an bir harakatdadi bir qirg'inchilik yuz berdi albatta lekin xalqimizning cho'ng kichik hammasi chiqib xitoyga xitoyni yo'lsi qahramonlarcha maydonga tushgan bir kun bu kunni albatta dunyoning har qaysi joylarida xalqimiz har yili bashu yo'lda xilma xil, -xil namoyish faoliyatlari bilan o'tkazib kelyopti yillardan buyon e, mana bu istanbuldagi xitoy <türk> konsulxonasi oldida o'tkazilgan e, namoyish albatta bu namoyish sharq turkiston xalqaro e, sharq turkiston tashkilotlar birligini e, o'rinlashtirishi bilan e, bu yil ko'plagan turkiyadagi yerlik har qaysi tashkilot jamiyat odamlar e, jamiyatlar qatnashdi shunaqala jamoat e, arboblari qatnashdi e, butunlay buyoqda eng boshida rais bu qatlyamni orqi ko'rinishi nimalarnin bo'lganligi xalqimizni bshu bu yerdagi ishdin totib bu qirg'inchыilыkni kelib chiqish sababini tushundirib vahil ham undan buyon bu qirg'inchilik jinoyatni xitaynin to'xtab qolmaganligi millionlacha xalqimizni jazoida azob chekiyotganligi bularni bildirib una hər fənnistam dünyası həm miyane hərəkətə e, çaqır deyə sözüdə de. arxadan əlbəttə İHŞ e, yaşlar şöbə rəisi Muhamməd Cihad Çelik e, söz qıldı ayırmayım şəkildə. Onun kəndin xalqara advokatlar cəmiyyəti rəisi Necati Ceylan əfandım. Diyanet iş, e, işçiler uyuşması İstanbul Şöbü Reisi Eli Şükür Yılmaz, Halkara Türkistanlıklar Cemiyeti Reisi Burhan Kavuncu, Akıncılar Hareketi Cemiyeti'nin Mehmet Şahin e, efendim, e, Ümit Karvanı Vakfı Reisi Cemal Çınar, Yeniden Refah Partisi İstanbul Şöbü Reisi Cemil Cedid, e, Cemil Cedid. ayrım ayrım söz kıldı.

bu samsungda o'tkazilgan istiqlolniki naq maydon programmasida qatnashdi ifam jamiyati o'quvchilar bilan birga samsungda turkiyanin samsung shahridiki shu yerda o'tkazildi shu kun o'xshash faoliyat o'tkazib bu yerda xalqimizga xitob qildi xitoy xalqimizning qahramonligi hech qachon bu kurashdan voz kechmaganligi kachmasligimiz kerak ekanligi haqida n ta'sirli so'z qildi və dünyanın hər qayçayırdı mə, əlbəttə. E, Xil-mikhil namayişlə ötüzüldü. Eee, gündə də məsəl Şivi siyadiki və e, Mao Anqara diki. Eee, Anqarada Xalqara Şərf Təşkilatlar Birlikinin ki, eee, Anqaradiki vəkili Abdulhamid Pamırın rəisçilikində bu e, müxbirlərin kitabəşiyığını e, ötüzüldü Anqarada. Eee, sahibqaran strateji tədqiqatatı mərkəzinin müdiri doktor Fatih Qoca oğlu, strateji mütəxəssis doktor Argina Kuram э ə... şunlar. Yazığüçek möhtəram şahin xatırladılar ayrım-ayrım söz qıldı bu yerdə. Ankaradakı bir məkməxanda ötküzüldü bu. Şunlar yana 5-ci iyul yana məşu Ankarada oxşar şkundə iki qıtım xəbərət elan qılışığını ötküzüldü. Dünya Uyğur qurulduğu vaxtı, Uyğur Akademiyası vaxtı, Amerikadakı Uyğurlar kitləş kinati, Uyğur tədqiqat mərkəzi məni bu ə... yığın. va sharq turkiston tadqiqot va o'rta hamkorligi bilan bir muxbirlarni kutib olish yig'ini mau bashinchi yo'lda yuqoridaa to'rtinchi yo'lda o'tkazildi yol, to'rtinchi 5. yo'lda o'tkazildi Ankara'da. va shundaq 5. yo'l yana amerika poytaxti washingtondiki kapital reflektin ibo washingtonniki markaz o'rinda bir yerda yuzlarcha lagerdiki xalqimizni suratlari tushirilgan rasm ko'rgazma shaklida ib berildi bu ham xitoy vashingtonniki xitoy bir vaqtda namoyish o'tkazilgan bu yerda albatta shunaqla qirg'iziston qozog'iston qirg'izistondiki uyg'urlarmizmi uya faoliyt o'tkazib ham shvetlarmizga duo qilib degandek faoliyatlarni o'tkazgan shun bu shvetsiyadaki nashrimiz yana xitoy konsuli oldida namoyish o'tkazganam bukun va boshqa albatta bibaan qarindoshimiz e, bo'lishi mumkin hammau tailandniki tailandda ham tailandda emas malaysiya malaysiyaniki qadoshimiz malaysiyada e, yana shu abim tashkiloti davomli bizi qai biz uchun sharq turkistonlar uchun xitoy konsulini oldida di bu yorda ham konsulxona bir maktub topshirgan xitoyni jinoyatlarni to'xtatish uchun bu qilayotgan jinoyatlarni bir qancha bu tashkilotni a'zolari qatnashib bu yoqda namoyishi o'tkazildi xo'sh yana bir amizga kelsak xitoy yevropa ittifoqi vakilining bejin ziyoratini bekor qildi xo'sh buni yevropa istifoqi tashqi ishlar munosabatlar Taşkın münasibətlər və xavfsizlik siyasətinin ali vəkili Joseph Borlinin Çinə apdı digə Çin ziyarətini bekar qoydu. Səbəb Cənubi Çin sarpaşlığı səbəblə oldu. Avropa İttifaq Komitənin bəyanatçılarından Nabila Massrali bəyanat elan edib bu xəbəri. Çin tərəfinin Avropa İttifaqı təşkili münasibətlər və xavfsizlik siyasətləri ali vəkili Joseph Borlinin Çin ziyarətini 10 iyul elə birləşdirmə mümkün emasdıkını. Aslı planda 10 iyul ə, ilib berilishi pilolanankan shuni boshqa vaqtnin tanlanishi lozimligini quturganligini xitoy qutirib qo'yganda maslahatlishibmi qildigan ish yo'q buyda shunda bu mumkin emas bu tarixda deb al, burun pilolinib bo'lgan bir ziyorat bo'lgan bo'lsa yevropa ittifoqining beyjingt bosh alchisi jeor tolido shkini yo' yevropa ittifoqi tashqi munosabatlar va xavfsizlik siyosatii oliy e, vakili josep o'ninchi iyul bejinda ziyoratda bo'ldianlii bildirgan edi shu vaqtida tolida borinni rossiya ukraina urushi kishilik huquq va soda qatorli har xil masalalar bo'yicha xitoy tashqi ishlar ministri chingon hamda boshqa munosabatlik yuqori darajalik amaldorlar bilan ko'rishiianlini ham bildirgandi yevropa iyoqini bejin turushi alohida vakili bosh alhis shuna degan lekin xitoy buni tuyuqsiz

xo'sh xitoy jinoyatlarni yushirish uchun bd jiddiy harakatga o'tdi ha doim to'xtamay xitoy o'zini jinoyatini yushirish o'zini oqlash uchun qo'lidan kelgan butun ishlarni qilyati tatir har xil shaklda qaymuqtirish xalqaro jamiyatni fikrini bu janvarda o'tkazilgan yig'in o'tkazilgan birlashgan davlatlar tashkiloti allik uchinchi qitimli kishilik huquq yig'inida atalmish xitoyning kishilik huquq idisi va amiiti nomli tashviqot yig'ini tashkil yi elgan Yani shu o'zini aqlash bu yig'inda uyg'ur til yiziqini cheklash uyg'ur qiz ayollarni kang ko'lamli tutqun qilish majburiy amgaki silib qirg'in qilish qatorli jinoyatlardan tenib olis dunyo buni ən çox ötürüq qeyd etdiyim məsələlərin hamısını hətta texniki qarsaq bəzi uyğur ləmbədə qırdı. Bu şəkildə tənimiləm. Mən heç heç qana uyğur televiziyasını çəkilmədim. Qız ayollar həm məsəldə şundaq cayı-cayıda həm güllük gülustanlıq getirdi bu işlədi. Qarabqayma məsəl məzkur yığında Ata Elmə Şinjan Universiteti Xitay dil ədəbiyyat İnstitutu Xitay dil fakültəsinin müavin müdirçən dənə yalan guvarlıq verib Şinjan köp millətlik rayon hər xil millətlərin dilləri günlük qurumuşda şiltildi. Xitay dövlət oortaq dili yiziq şiltilishini zor güc bilan ilgir üstürdü və qılıplaşdırdı. Şununla bir vaxtı barlığ millətlərinin öz dili və yiziqini şiltişə e, və təraqqi qıldırış arikelliyini qoğdaydı. Assallıq millətlərinin tili adliya hökumətmar, xəbərət u bu bu yerdə şiltiləyətudu. Kətd beljirildi. Əminiyyətə qarab qoydu. Biçarı kiçik narisi baldlarımızmı? bimiz dunyo bildi buni va nurg'un o'tirg'i chiqqan har xil sinlar buni isbotlab turibdi bechora kichik boldirmizmi uyg'ur tilida o'zini tilida gap qilishdan ayminib gap qilsam mana jazo bersan degan videolar sinlar chiqib ketdi bu darajada dafsandi qilyotganlii til, tilini til o'qishiini tuzgan qanchili'an ustozlarni turmada mangu muddassiz qamoqqa hukm qilganliginibilmiz

Bu e, cinayətlərini ağlaş, yuşuruş, məcnə oymşaş e, üçün hətta bizim içimizdən məcburi halatın Nurgun Uyğurları, Nurgun universitetlərini e, öqütmüşdürmü öz vaxtında Nurgun məqalə yazdırıb <coughs> sırtdı qandafın oturduq, məcburi sözlətib, sındıq video elan qığızı, kimmigini qanmadam. Yəni həmə bunudən kimmi qıldı Xitay? Öyləfə qaldı. Cinayətni yuşur. ammo hargiz yetmaydimi maqtiga jinoyatlarni hargiz yopolmaydi shuni bilib turib xitoy qo'ldan kelgancha qilo iran shanxay hamkorlik tashkilotiga rasmiy a'zo davlat bo'ldi shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar boshlari kengashini yigirma uchinchi qatimliq yig'inida iran rasmiy a'zo davlatlikka qubul qilingan bo'lib buni bilan Şanhaym qərar təşkilatının ə, dövlət sən əzə dövlət səni 9-a köpəyən oldu. Xitay xalq təörüdü verildi bu xəbər 4-cü il sindiq tarixində ötküzülən yığın. Riyasetçi Hindistan baş naziri Narendra Modi riyasetliklər qan bu yerdə əlbəttə həm dövlət rəisləri söz qılıb İranın rəsmi üzvə buğlanlığını təbrik diləyən yig'inda har qaysi davlat amaldorlari shanxay hamkorlik tashkilotini uzluksiz taraqqiy qilib zo'r yib xalqaroda ta'sir kuchi uzluksiz eshib degandek safsatlarni stiuzoqqichi rayon va dunyoning uzoqqiha tinchligi va muqimligini ilgari surish o'rtoq taraqqiyotga turtki bo'lish uchun to'kib qo'shib uni qildi buni qilgaamii butunlay tortning eng cho'ng qismi xitoyga bo'lyotganligini dunyo bilmaydigan bir dunyoda kishi bo'lmis kerak butun maqsadniki xitoy bu rayunlarda bu tashkilot bilan nimalarni qilayotganligini hammasini cho'ntakka kirgizyotganligini xitoyniki buni bilmaydigan kishi kerak kerakni qanchalik qamal qilyotganligini demak bu shaklda jori soldi biz qildik buni qildik deb boshliqlar yig'indi yana erondan <coughs> rasmiy qabul qilingandan eyin bilarussiyaning shanxay hamkorlik tashkilotiga kirish majburiyati ki to'g'risidagi aslatma imzolangan va shu shartlarni ado qilishi keraklii blarun bu shaklda elib berilgan shanhay hamkorlik tashkiloti ikki ming o'n birinchi yili qurilgan bo'lib xitoy rossiya qozog'iston qirg'iziston tojikiston va o'zbekistondan iborat

Дәүләт Иран кабул кылны рәсми әза булды һәм дә Беларусьның иşe башланы дигән. Хәш Италия Хытайның бер балваг бер yol соу дип пеләннән чекинип чыкmaqчы. Бу аталмыш бер балваг бер yol соу дип пеләннә аркылы. Бу план белән канчылган дәүләтләрне qarзыга бокканлыкка Хытайның белимиз нургылган маقالлы аналитиклар оттырыу chekinib chiqyaptii asta asta bu'mashina jumlasidan bir xabar e, e, italiya xitoyni atalmish bir balvaq bir yo'l s chekinib chiqishni o'ylashyotgan bo'lib xitoy amaldalari buni oldini olishga harakat qilayotganligi hozir xitoy italiya munosabati munosibtibos buzilish nuqtasiga kelganligi duch kelganligi bildirilgan amerika oltinchi iyuldagi xabar <laughs> berildi italiya bosh ministri meloni hokimiyat bishqa chiqqandan buyon italiya hukumati xitayni atalmish bir yo'l <laughs> savdo kelishimidan chekinib chiqish masalasini baholashga boshlagan bo'lib italiya parlamentidimi bu kelishim bu kelimeden çekiniş, e, e, çekiniş, çekiniş meselesini meselesine bahalaşka başlayan parlamento. çekiniş ya çekilmesi meselesine muzakir kalmak için olan parlamento. Yıkan nokta emel derdi ne köp ziyareti Maksat bir bunu Wang Lutong. italiyani ziyorat qilib atalmish bir balvoq bir yo'lhaqidagi kelishimni yanglash to'g'risida suhbatlashgan oltinyilni oxirida xitoy kompartiyasi markaziy kommiti xalqaro aloqa bo'limini Liu lu xitoy kompartiyasi vakillari omkini boshlab bir yurish lobcifaoliyatlarini qilgan italiyada va bu jarayonda italiya siyosiy sadigarlar bilan ko'rishgan xitoy amaldorlari yana italiyaning bir balvoq bir yo'l e, soudiy fiandan voz chekinib chiqish maslisida italiya hukumatini ham ogohlantirgan bildirilishicha yaqinda xitoy amaldarlarii italiyaga qilgan ziyoratni asli maqsadi oldi bilan italiya tarat taratulr tomonidan e'lon qilingan keyin butun ziyoratlar tugagan ekan xitoy tomonidan xitoyning rasmiy tarat qulri e'lon qilgan am har doim shunda shundaq Liu encho oldi bilan italiyani shimoldagi iqtisod markazi milonga berib saud jamiyatidagi munosabatlik kishilar bilan suhbatlashgan va sud munosabat zanjirini buzishga qarshi tur ikki ming o'n 2019 yili hammamizga esimizda bo'lsa italiyaga ziyorat jarayanda ikki davlat besh yilliq bir balvog' bir yo'l bu pilanini tushunish aslatmasi imzolagan shu vaqtida italiya Xitay bilan atalmış bir balvaq bir yo'l od e, imzolagan yetti davlat guruhini birdan bir, bir e, a'zosi bo'lib xitoynan bu utuqiy diplomatik burilish hosil qilish harakati deb qaralgan edi ammo ikki ming yigirma ikkinchi yilxonim bo'lsa italiya hukumatini xitoyga bo'lgan maydonda o'zgrsh bo'gankeyin yevropa davlatlaridaki xatardan saqlanish oriqko' ko'rinishi ostida butun yevropa davlatlari har xil masalan o'tirib qiyvo xity masalasida atalmish bir belvaq, bir yol balvaq biros tushunish aslatmasi yenglanmasligi mumkin bo'lib hozir am talya bilan bu italiya bilan xitoy munosibetidiki burilish nuqtasi bo'lib qelishi mumkin deyilmoqda xo'sh Xitay Qırğızstan bihatərlik xadimlərinə zərbə bilici taktikası haqqında tərbiyələşməyə kelibdi. Bu həftədəki əsas işin işlik xəbər desək buludur. Bütün Avroasiyadakı bu yadıq qırındaş cümhuriyyətlərə Xitayın qara köləngisi, necis qolu xalqını dəhşətlik bastırış taktikasını Xitay təşəbbüsçülüyü ilə bu dövlətləri qara paqalı yuqurduşan xeyyəm kardeşliyi ilə atıq. nurg'un davlatlarni qubul qilishlik butun maqsadni har bir narsada sharq turkiston atrof chigara u bu deb o'zini manfaatini ng oldiga qo'yayotgan xitoy bu davlatlarniki kishilarni xalqni muqandaq bostirish haqida mandin o'rgangin deb buyerda butunlay biznin sharq turkistonga taklif qilib qirg'iziston bexatarlikda yelarni xalqimizni qandaq bostiryotgan nimilar bilan qandoq texniklar bilan xalqni bostirish kerakligini

minirliqia bir o'makni taklif qilgan yuqoridagi videolarni ko'rganimizdek sinlarni qarab qoayli qandaq texnika ishlatganligini uchquchsiz aroa qanday qilganligini hammani tushundirgand qirg'izston o'mikiga muavbin ichki ishlar muavbin ministri oktiab urmanbetov boschilidi vakillar qirg'izstn bu karakol yakında e, körümüz yani ne milanı buldu galakla. Ve hatta ki işki devletlerin vekilleri esletme imzalıp kilişim imzalıp yani mezkur kilişimde Şarkı Türkistan'daki hatay bir hatalı kadınlarının e, Kırgızistan bir hatalı kadınlarının terbiyle idi galakı tilgalim galakı. Bunun dikin ya Kırgızistan bir terbiyle diyor ya Akıb terbiyle diyor. Bunu aldığımız günlerde görüyoruz elbette. E, mazkur xabarda yana qirg'iziston vakillari umikini xitoydan teimi yaxshi nazorat qilish davlati qurish to'g'risida maslahatlarga erishganliginazorat davlati xuddi bu bir faxrlik ishdekyaxshi nazorat qilish davl qurish to'g'risida ichki ishlar misrliginig bayonotida ko'rsatishiha qirg'iziston bexatarlik amaldorlari xitoy saqchilarining qattiq nazoratni raqamlashtirishdigi yangi muvaffaqiyatlarni soqchilarni uchquchlar bilan ishlatib xalqni nazorat qilish usullarini shunday atalmish diniy ashqullikka qarshi turish usullarini tadqiq qilish erishgan va saqchilarning keng ko'lamlik to'plong jarayonida qo'llangan harakat va usullar bilan to'nishib chiqqan bu shaklda o'ylab qarang xitoy rejimini Qirg'iziston eytish uchun atalmish to'ploqni kontrol qilish maniveri tashkillab ularga ularabi o'makka ko'rsatganbiz turmiz deb qism tarmoq atoni xizmati shundaylar ommaviy tartib mulozimati to'ploq jarayonidagi harakatlarni bir kichik bir manevr tashkillab ko'rsatgan. ko'rsatgani qarabi demak ya'ni bu diktator zolim tajovuzchi davlatniki qirindosh Cümhuriyyət rəqimi. Hazır Təxminbek içkiləb kiriyət qanlığı. Hətta məşə şo törbədə xəbərlər var. Bunu aldığımız küllətdə tamək təfsili biləsim mümkün. Qazaxıstanğa, Türkmenistan, Buyaqxtayınınki adıdır məşə bütün atılmış işçi namında qançılıq Xitayının bu dövlətlərə kirgizulğanlıqı, qançılıq Xitayının işləyətqanlıqı. Ən çoxsandı Xitayın işçiləri işçilər gəldiyət qanlığı. Til gəlinən adam hətta Yəmrovaatıda bu rayonqa biyadiki ouyğanğan xalqımız biyadiki qeyrəndaşlarımız ouyğanğanlar əlbəttə birinci il burunmu qılma-qıl narazılıqlarını qatlıq narazılıqlarını bildirgəndə demək bu təcavüzçülük bu vərkşilik siyasəti bu rayonumu Tikhinbək yıqınlab çevatqanlığını eş qilishimiz kərək uyadiki qarindoshimizmi albatta qonunli shaklda o'zlarining hukumatlarga okay, bu e... ijroatlogi qarshi qadam besishi kerak deb qaraymiz albatta bu e... har xil shaklda ularaniyetkuzildi ulamo chunki shu ranlarda chiqayotgan axborotldan chiqdi bu uunga e'tiroz bildirmay turmaydi deb qaraymiz bu Qirg'izistondagi de bir davlatning qanchilgan qitim davomli qa hokimiyat turayotgan e, qirg'iz xalqini bilimiz e, sulumga qarshi bir xalq ekanligini bu halk ne kandak eyvash ki kültürümüz diye muhasebe kırak yardım kılaydı. Çünkü o dedi ki en köp mesele çıkan devlet Kırgızistan'a milletti. Allah bütün kıyınlaştırımızı, halkımızı saklasın bu cinayetlerden. Allah subhanehu ve ta'ala ömür ve saati ki gündelik haberimizde hep de ahirde, haberimizde görüşürüz. Aman bu gayetler. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ta'ala ve barakatuhu.